assalomu alaykum azizlar sizlar bilan ustoz abdulloh boboyev ko'pchilik abituriyentlarimizni takliflariga binoan bir ko'p hadni boshqa bir ko'p hadga bo'lgandagi qoldiqni topishga doir misollarni ko'rib o'tamiz va bu usul ko'pincha oddiy usuli bor buni ko'pchilik bezuv teoremasi deb ham aytadi ya'ni bir ko'p hadni boshqa bir ko'p hadga bo'lgandagi qoldiqni topish bu bezuv teoremasi ya'ni shu usulni sizlarga ko'rsatib o'taman inshaalloh tushunasizlar degan umiddaman qani unda boshladik bezuv teoremasi nima bezuv teremasida nima deydi va natijani keltirib sizlarga aytib o'taveraman bezuv teoremasida aytadiki bir ko'p hadni ikkinchi bir ko'p hadga bo'lish uchun ya'ni mana birinchi ko'p had bo'linuvchi kopxadın. ko'p hadm ikkinchi ko'p had bo'luvchi ko'p hadm ana shu birinchi ko'p hadimni ikkinchi ko'p hadimga bo'lish uchun bo'lgandagi qoldiqni topish uchun mana shu ikkinchi ko'p hadimni nolga tenglaymiz deb aytib o'tadi hozir mana shu ikkinchi ko'p hadni nolga tenglashimiz kerak shu ikkinchi ko'p hadini nolga tenglasak ya'ni bo'luvchi ko'p hadni nolga tenglasak x teng minus ikki kelib chiqadi mana shu kelib chiqqan minus ikkini birinchi ko'p hadga olib borib iklarni o'rniga olib borib qo'yish kerak qo'ysak ana shunda bo'lgandagi qoldig'imiz kelib chiqadi ya'ni minus ikkini olib borib turib narigi ko'p hadga qo'yishimiz kerak demak qoldiq deb yozib qo'yaman qoldiqni topish uchun ana bu ko'p hadni iksni o'rniga olib borib minus ikiniqo'yarekanman yetti ko'paytirilgan minus ikkining kubi minus qasni ichida minus ikkining kvadrati ko'paytir plus uch ko'paytirilgan minus ikki plyus qirq yetti nima ish amalga oshirganimizni ko'rib turibsiz degan umiddaman azizlar yaxshilab qarang mana birinchi ko'p hadimni ikkinchi ko'p hadimga bo'lmoqchiman be, bezuv teoremasida aytadi bo'luvchini nolga tenglaysan bo'linayotgan ko'p had ks plyus ikki mana shuni nolga tengladim ksni topdim minus ikki shu minus ikkini olib borib turib ana bu birinchi bo'linuvchiga olib borib iki o'rniga qo'yib yuborsam bo'ldi shunda qoldiq kelib chiqadi barobar buni hisoblasak minus ellik olti minus to'rt minus oltmish minus oltmish olti minusda o'n to'qqiz adashmayotgan bo'lsam shunaqa demak javob qoldig'imiz minus o'n to'qqiz ekan xuddi shunga doir misollar keltirib o'taman birinchi misol oddiy misollarda keltirib o'taman masalan 2 x kvadrat minus to'rt x plus besh mana shu ko'p hadni ko'p hadni k 1 ga bo'lgandagi qoldiqni toping desa ks plus birga bo'lgandagi qoldiqni toping deti nima qilamiz biz bo'luvchini 0 ga tenglaymiz 2x kvadrat minus to'rt x plyus beshni ks plyus birga bo'lgandagi qoldiqni topish uchun biz buni 0 ga tenglaymiz 0 ga tenglasak shu yerdan x teng minus bir kelib chiqadi minus ni olib borib nariga birinchi bo'linuvchi ko'p hadmni buni birinchi ko'p hadim bu ikkinchi ko'p hadm birinchi ko'p x klarni o'rniga olib qo'ysak qoldiq kelib chiqadi demak bundan qoldiqni topish uchun qoldiq teng deb yozib ketaman qoldiq teng bo'ladi ikki ko'paygan minus birning kvadrati minus birni o'rniga olib borib qo'yamiz minus to'rt ko'paytirilgan minus bir plyus besh barobar ikki plus to'rt bar. plus, plus besh o'n, on bir ekan demak qoldigimiz o'n bir ekan ixtiyoriy ko'p hadni boshqa bir ko'p hadga bo'lgandagi qoldiqni topish shu eng oson usuli boshqa xil usulda bo'lib chiqadigan bo'lsak masalan ko'pchilik biladi ikki x kvadrat minus to'rt x plus ni ko'pchilik ustuncha usulda bo'ladi x plyus birga bu usulda bo'lsangiz ham bo'ladi faqat bu usulimizda vaqt sal ko'proq ketadi shuning uchun mana bu usulimizda ya'ni o'zimizni usulda bezuv bezuv qoidasiga qo'yib bo'lganimiz osonroq hozir x plus birga bo'lib qoldiqni topsak ozgina vaqtdan yutqazamiz lekin mana bu bezu teoremasiga qo'yib ishlasak nima qilarkanmiz birinchi ko'p hadni ikkinchi ko'p hadga bo'lgandagi qoldiqni topish uchun ikkinchi ko'p ko'phadi nolga tenglar ekanmiz chiqqan natijani olib borib birinchi ko'p hadga olib oliborib qo'yar ekanmiz ya'ni üç ksni olib borib birinchi ko'p hadga qo'ysak qoldiq kelib chiqaverar chiqaverarkan bu ixtiyoriy shunday bo'linuvchi ko'p hadlar uchun o'rinli Iı, man shu mavzuga doir o'rta darajadagi misollarni ko'rsatib o'tdim siz şu, huddu, şu ham shunday misollarni ishlay olasiz keyingi darslarimizda shu xuddi shu bezovta termasini murakkab misollarda ham ko'rsatib o'taman masalan masalan keyingi darsimizda inshaalloh keyingi darslarimizda dey masalan bunday savollar beradi mana i to'rtinchisi minus mana yetti x kvadrat plyus k plus o'n bir bo'lsin ana shu ko'p hadni deydi mana bunaqa ko'p hadga bo'lishni o'rgataman x kvadrat e, plus x plyus ikki mana shu ko'p hadni mana shunga bo'lgandagi qoldiqni topish shularni o'rgatib o'tishga harakat qilaman e, masalan mana bu yerda faqat 2 emas mana 4, shu 4 bo'lib qolsa mana 4 bo'lib qolsa ildizi topilmaydi inshaalloh keyingi kelasi darsimizga mana shu misollarni ya'ni umuman ixtiyoriy ko'p hadni boshqa bir ko'p hadga bo'lgandagi qoldiqni topishni yani, o'sha qiyinroq misollarda keltirib o'taman bu yuqoridagi misollarim oddiy detenda beradigan oddiy misollar edi bu ko'pincha olimpiada misollarida tushadi buni keyingi darsimizda ko'rsatib o'tishga harakat qilaman azizlar sizlar ustoz abdulloh boboyev bo'ldi matematikaga qiziqadigan tanishlaringiz bo'lsa shu o'zimizni kanalimiz anchadan beri well faoliyat olib bormayotgandim yana inshaalloh qaytib oldim shu kanalimizga de taklif qilasiz degan umiddaman videoyimiz yoqqan bo'lsa o'zingizni taklif fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin sog' bo'linglar azizlar salomat bo'linglar deb qolamiz